Olsun yine gel. Ben yoksa semri. Semir şeyine bulur. Yaxşımız o semiz bo'lgan. Semiz bo'lgan yaxshi, kerak. Semiz bolalar tepadan tushmaydi, bilasizmi? Dumalab ketadi. Kalbo ko'rsatmi? Ha. Hozir siz unda o'riydi-da, odam. O'rab nima qilib otvorsa nima qilardingiz? Sizni chaqirardim. Men sizga nima qilib beraman? Naborda yuguraman. Vortex gijjalarga qarshi kuchli zarba.